Kunda ertalab soat 10 dan kechqurun soat 12-11 gacha ishlasak, hammani aytmayman, ba'zi bir erkaklarda uyiga o'tirgan farishta ayolini yamolab, bir martaga 1 soatga kelsa ham biz oldimizga massajga rosa yamolab ketadi. Endi sizlarga savol. Bu erkaklar o'zini juft haloliga xiyonat qilib, 1 martalik, 2 martalik tungi kaplaylar oldida yurgandan keyin, kelgandan keyin meni ko'zi bilan ko'rib o'tiribdi, massajga ishlashimda. Nechta erkaklar bizdan chiqib ketishini biladi. Qaysi erkak, mujik erkak massajchilarga uylanadi? Sizlarga savol. Bu uylanaman deydigan erkakda nima maqsadi bo'lishi mumkin? Massajchiga uylandi ham deylik. Nima maqsadi bo'lishi mumkinki, o'zi bilan yashasa? Erkaklar xotin tanlab massajchilar oldiga keladi-yu, massajchilar bilan butun umr yashaydim degan savol qaynayapti. Ularning niyati nima? Bir konter yozib oringlarchi. Umrini oxirigacha yashaydi deysizlarmi? Vaqtinchalik-da vaziyatni. Ana shunaqa gap. Rosta ko'p kishi bitta savolni beradi-da menga. Marjona, siz nimaga turmushga chiqmayapsiz debdi. Endi sizlarga bitta savol. Kunda bizga erkaklar kelib, xotinini